Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari, bizni uzoqdan kuzatib borayotgan aziz do'stlar, barchalarga alangali salom. Azizlar, bizni kuzatishda davom etasizlar. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, bitta-bitta layk-chalar urib qo'yamiz, azizlarim. Hijolat qilmasdan bitta-bitta layk-chalar tars etib urib qo'yamiz, azizlar. Do'stim, qarab turmasdan bitta layk urib qo'ying, tars etib. Qarab turmasdan do'stim bitta layk urib qo'ying, tars etib. Tars etib bitta layk urib qo'ysangiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Azizlar, bu yerdan faqatgina sizlarga men atmosferani, havoni yetkazib bera olmayman. O'zimizda tumanimiz Mingbuloq tumanini obzor qilib boryapmiz, azizlar. Bitta-bitta layklarni otib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Osmonni qaranglar, azizlar, osmonni chiroyliligini, ana bulutlarga e'tibor berib qo'yamiz. Azizlarim, bu tomonlarga ham e'tibor berib qo'yamiz, azizlar. Mana ko'rib turganingizdek, azizlar, stabilizatsiyamiz to'xtadi. Mana ekranda bir o'ynab ketganda. Havo законно bo'lyapti. Havo o'ta zo'r, havo. Mana shular dalamiz, ya'ni hozir teraklarimiz shu haligi barg yozgani tufayli mana Kaliforniya teraklarida to'zg'oqlar ko'paygan, azizlarim.